Assalomu alaykum. Efirda Diyor yangiliklar informatsion dasturi. Viloyatimiz ijtimoiy-iqtisodiy hayotiga oid eng muhim xabarlar taqdimotiga kirishamiz. Yurtimiz bo'ylab go'zallik va nafosat bayrami 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni keng nishonlanmoqda. Termiz shahrida Surxondaryo viloyatining ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishi, oilalar farovonligi va barqarorligini ta'minlash, yosh avlodni jismonan va ma'nan yetuk shaxslar sifatida kamolga yetkazishda fidokorona xizmat qilayotgan eng faol xotin-qizlar vakillari ishtirokidagi asosiy bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayramiga bag'ishlangan tadbir uyushtirildi. Dastavval yig'ilganlarni viloyat Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Abduvohid Ismoilov bayram bilan samimiy muborakbod etdi. Barcha ayollarimizni yana bir marta ajoyib go'zallik, nafosat bayrami bilan yana bir marta muborakbod etamiz. Shuningdek, tadbirda 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan faoliyati davomida o'zining samarali mehnati, boy amaliy tajribasi bilan sohada tashabbus va ibrat bo'lib, yurtimiz rivojiga hissa qo'shib kelayotgan bir guruh ichki ishlar organlari xodimalariga harbiy unvonlar topshirildi. Vatan oldidagi xizmatlari munosib e'tirof etilgan bayram ishtirokchilarining barchasi viloyat ichki ishlar boshqarmasining esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Mayor Ochil va Sara Salim qiziga muddatidan oldin podpolkovnik maxsus unvoni berilsin. Muddatidan oldin podpolkovnik unvoni bilan taqdirlandim. Men bundan juda ham xursandman. Men uchun qo'shaloq bayram bo'ldi. Bu unvon meni va xizmatdoshlarimni yutug'i deb hisoblayman. Hammani bayram bilan tabriklayman. Doim ayollarimiz sog' bo'lsin. Mana bugun O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlarining 30 yilligi ko'krak nishoni bilan kamtarona xizmatimni yuksak baholab taqdirlashgandan juda ham mamnunman. Kelajakda yana ham O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Tadbir ko'tarinki kayfiyatda davom etdi. Estrada xonandalari tomonidan konsert dasturi namoyish qilindi. Bayram raqslarga ulanib ketdi.